Dada ko'ziga oldim. Ye, молодец, o'g'iltoy. Nimadan yetdingiz buni? Просто sotib oldim. E, bo'pti, uyga kir, jim o'tirgin, homma, men ishga ketyapman. Dada, siz bilan ishga boray, mashina minishni o'rgatib ketasiz. Yo, mumkin, sen uyda o'tir, homma. Boray. Yo'q, ha. Boray. O'tma, ye. Sekin, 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 ey. Sekin, o'g'iltoy, sekin, sekin. Ye, dada, to'g'rimizdan mashina kelyaptimi? Voy, встречка o'tiribsan, sekin. To'xta, to'xta, Dada, shuning uchun yosh bolaga mashina berib bo'lmaydi-da. E, boqimga o'tirib olding, bo'lmasa aql ishini qilib. E, bash. Salası ona da salası Dada, emas, somsalar uchburchak emas. Bunday, bunday dumaloq. Sen kiymading. Somsada mejgar nima qilyapti? Dada, mashinangiz qizib tursin dedim-da. Assalomu alaykum. Kim somsani yarimta yarimta qilib tishlab ketdi? Ha, o'g'lingizda? Aka, men dadam Jizzaxdagi tandirchada ishlaydi. Somsalari shirin, 3 xil somsa yopadi. Ha, Jizzax shahariga доставка tekin. To'y va marosimlarga ham somsalar yetkazib berishadi. Siz dadangiz unaqa emas. I, Voy, bolam, tirikmisan? Dada, bitta somsa qolib ketibdi. Mahfurat meniki bo'ladi. Meniki bo'ladi. Chunki muhabbat hamma uraman. G'illataman, tushundingmi? O'ldirib qo'yaman deyapman. O'ldirib qo'y. To'xta, to'xta. Ey, to'xta. Zatni berma. To'xta, eshit. Eshitaman. Senga pora beraman. Pora? Ha. Aha. Shunda Mahfurat meniki bo'ladi. Bo'laveradimi? Arzimagan pora bersang, mahfuratdan kech. Sen menga ishon deyapman-ku. Qani? Mo kepkani kiysam yosh ko'rinaman dema. Senga mana haqiqiy anjan do'ppi beraman. Mo uni kiy. Qalay o'tirdi? Bilmayman, sen O'ta go'zal o'tirdi. O'ta go'zal. Mana senga sovg'a bo'ladi. Vo, qani? Anjanli bola to'ys. Ha. Arzisa beraman mahfurat. Arzisa, Arzimasa och. Mo katta chupa chups bo'ladi. Onangnim kerak. Ichida hamma yo'qlari bor. O? Jivachka deysanmi, shiribom deysanmi, saqish deysanmi, любой narsa bor. O'yinchoqlar deysanmi. Meni bunga o'rgatib qo'yib, keyin qaydan topaman? Sen jim turib tur Ha. deyapman. Mana bu tuxumligi. Aha. Bu bedana emas, tuya qush tuxumi. Qani? Mana. O, anjanli keyingisi. bola to'ys. Chiroyli bo'pti lekin. Mana bu katta o'yligi. To'p, ha? Ha, to'pligi ushlab tur. Qani? Jo'jani. Mana bu jo'jaligi bo'ladi. O, молодец. Bu keyingisi ham bor. Уже mahfurat ismi ham esimdan chiqyapti. Keyin Mabtunamidi nima edi? Mana chupa chup stoli kichkinasi bo'ladi. Aha. Mana shu sovg'alar senga, Mahfurat menga. Bo'laveradimi? Kim bu mahfurat? Tanimaysan. Jo'ra Bu seni do'stim, senga deyapti. Umringiz uzoq bo'lsin. Joningiz Endi bu sog' bo'lsin. sovg'alarga o'rganib qolsam, jiyanlarga bersam, qaydan topaman buni? Buni do'konlardan topasan. Hamma do'konlarda? Hamma do'konlarda. Keyin sen Namanganlisan-ku, Namanganlik dillerlarga aytgin. Aha. Chiqishmoqchi bo'lsa, magazinlarga tarqatishmoqchi bo'lsa, Aha. sразу mo nomerlarga aloqaga chiqishsin. Namanganlik Undan akalar, yurishmas. zeyomlar, любой magazin anjanlik to'ys o'yinchoqlar bilan shartnoma qilib ishlamoqchi, hamkorlik qilmoqchi bo'lsalaring, mana shu nomerlarga big'illatsalar, mana gaplashaverasizlar o'zi bilan. Bo'ldi, sog' bo'l. Sog' bo'l, salomat Joning bo'l. sog' bo'lsin. Mahfurat seniki. Давай. Sovg'a bo'lsa bo'ldi menga.